bismillahi rohmanir rohim alhamdulillahi robbil alamin vassalotu vassalamu ala saidil mursalin va alahi va ajmain assalomu alaykum aziz darsimiz ishtirokchilari va tinglovchilari navbatdagi darsimiz avvalgi darsimizda boshlagan tayammum bobini inshaalloh bugun birgalashib sizlar bilan ikkinchi qismini qolgan joyimizdan davom ettiramiz bismillahir rohmanir rohim qola va niyatu fardun fil tayaumi va mustahabbatun fil vudui tayammumdagi niyat masalasi bugungi birinchi o'rganadigan masalamiz avvalgi darslarimizda tahorat bobimizda niyatni o'rni haqida gaplashgan edik niyat bu kishini xohish va istagi irodasi niyat bu odat bilan ibodatni o'rtasini ajratib turuvchi amal biz har bir ibodatimizni har bir amalimizni niyat bilan qiladigan bo'lsak unda qurbat hosil bo'ladi ya'ni allohga ibodat qilingan bo'ladi va u amalimizga savob olgan bo'lamiz agar bir amalimiz garchi yaxshi amal bo'lsa ham niyatsiz amalga oshiradigan bo'lsak qurbat hosil bo'lmasligi mumkin tahorat bobida biz niyatni sunnat yoki mustahab deb aytgan edik tahoratning shartlariga kirmaydi tahoratning farzi emas degan edik nega desa chunki suv o'zining mohiyati tabiati e'tibori bilan garchi kishi ibodatni qurbatni niyat qilmasa ham muayyan maxsus a'zolarni yuvsa ham u yerlarni o'sha a'zolarni yuvgan poklagan bo'lib qolaverar edi ammo bugungi o'rganayotgan tayammum masalamizda esa niyat farzdir an niyatu fardun fyamustahabbatunvud ana niyat tayammumda farzdir vududa mustahabdir nima uchun tayammumda farz qilingan tahoratda esa mustahab amal deb hisoblangan inshaalloh mana o'qib o'rganamiz hanafiy faqihlaridan zufar rahimaulloh umum jumhur hanafiy ulamolarga zid ravishda tayammumda ham niyat farz emas chunki tayammum tahoratdan o'rinbosardir kishi tahorat qilishga imkon qila olmaganida o'rniga tayammum qiladi tahoratning vazifasi namoz o'qishni joiz qilgan namoz o'qishni mumkin qilgani kabi xuddi shunday tayammum ham namoz o'qishni mumkin qiladigan amal shunday ekan u aslga asldan badal sifatida hisoblanar ekan u aslning sifatida aslga zid kelmaydi faloivasii degani aslning sifatida tayammum zid kelmaydi aslni sifati nima asl bu tahorat biz aytyapmiz tahoratni niyatsiz amalga oshirsak hech narsani niyat qilmasdan og'izlarimizni chayib burunlarimizni chayib yuz qo'llarimizni yuvib boshimizga mas tortib oyog'imizni yuvsak tahorat qilgan bo'lamiz va u bilan namoz o'qishimiz joiz bo'ladi biz hanafiy mazhabiga ko'ra tahoratni niyatsiz amalga oshsa tahorati sahih bo'lar ekanmi tahoratning vasfi deganda tahoratni sifati shu uning sahihligi durustligi tayammumda ham niyatsiz amalga oshirsa joiz bo'laveradi chunki o'rniga badal bo'lgan narsa aslning sifatiga ya'ni durustligiga vasfiga zid bo'lmaydi ya'ni aslida u durustku lekin badalida durust emas degan ma'no kelmaslik kerak deb imom zufar rahimaulloh aqliy dalil bilan o'zini fikrini isbotladi valana biz aytamizki bizdan mirod imom abu hanifa abu yusuf va muhammad rahmatulloh alaylar aytadilarki annahu yunbiu anil qasdiy tayammum degani bu qasd qilishni bildiradi falayatahaqqaqudun shunday ekan tayammum qasd qilmasdan amalga oshmaydi bir narsa ishni qilishni qasd qilishdan murod nima ya'ni istibohati salah namozni mumkin qilish namoz o'qishni joiz qila olish holati shunday bo'lgach kishi niyat qilmasdan qasd qila olmaydi yoki ikkinchi aqliy dalil shuki tuproq muayyan maxsus holatlarda poklovchi qilib qo'yilgan biz hanafiy ulamolar jumhur ulamolarni shuki tuproq muayyan va maxsus holatlarda poklovchi qilib qo'yilgan bu nima degani kishi suv tahorat qilishga suv topa olmaganda muayyan shartlar asosida suvdan uzoqligi sabablik yoki suvni olib ishlatishga idish topa olmaganligi sabablik yoki bo'lmasa suvni ishlatib qo'ysa kasal bo'lib qolishligi mavjud kasalligi ziyodalashib qolishligi kabi holatlarda suvning ishlatishlikdan ojiz bo'lib qolgan vaqtida mana shu maxsus holatlarda tuproqni suvni o'rniga poklovchi qilib qo'yilgan shariat tomonidan val mau tahurun suv esa o'zining tabiatiga ko'ra u poklovchidir alloh subhanau va taolo qur'oni karimda biz suvni poklovchi qilib nozil qildik degan uning xususiyati suvning xususiyati o'zi poklovchidir alama marra avval tahorat bobida aytib o'tganimizga ko'ra shuning uchun suvni ishlatganda kishi najosatni badanidan ketkazish uchun unga niyat qilish shart emas suv bilan yudimi u yer pok bo'lib qolaveradi ammo tuproq esa u tabiatidan poklovchi narsa emas faqatgina suvni ishlata olmagan vaqtidagina ishlatishdan ojiz bo'lgandagina maxsus holatlarda zaruratan pok qilib qo'yilgan shuning uchun tayammum qilgan vaqtida niyat qilish shart bo'ladi deymiz summa idanava taharata vastibahata solatiahu burhoniddin marg'iloniy aytadilarki tayammumda niyat shart ekan tayammumning farzlaridan bittasi ekan kishi qay tarzda tayammum qilish kerak tahoratsizlikdan poklanyapman yo ya, junublikdan poklanyapman yoki namoz o'qishni o'qishniok e, niyat qildim yoki tayammum qilishni niyat qildim deb biror bir muayyan niyati bormi buni xuddi namoz kabi desa yo'q deydilar tayammum qilayotgan odam umumiy tarzda poklanishni niyat qilsa tahoratni yoki istibahati salah deydi namoz o'qishga mumkin qilishni ya'ni o'zini salohiyatli qilib olishni niyat qilsa ana shu bilan niyati joiz bo'lib ketaveradi uni muayyan bir niyatni tayammumda shart qilib qo'yilmagan deyaptilar mana so'zlarni davomida aytyaptilarki tayammumni niyatida hadasdan poklanishni yoki bo'lmasa janobatdan poklanishni shart qilinmagan yoki shart qilinmaydi ana ana shu muayyan niyatni shart qilinmasligi hanafiy mazhabida eng to'g'ri qabul so'z shudir deydilar qolaat va yuridu bihi thumma aslama lam yakun mutayammiman inda abi hanifata va muhammadin r mana bu yerda bir xoniddin marg'iloniy uch xil holatdagi tayammumni shaklini ko'rsatyaptilar biz yuqorida tayammumda niyat farz deb aytdik ana shuni amaliy tarzida misol uchun deyaptilar ko'rsatyaptilar bir g'ayridin odam ya'ni nasroniy odam islom diniga kirishni niyat qilib tayammum qilsa so'ng musulmon bo'lsa bu odam abu hanifa va muhammad rahmatulloh alayga ko'ra tayammum qilgan hisoblanmaydi vaqola abu yusuf r mutayammimun li annahu nava maqsudatan abu yusuf rahmatullohu alay aytadilarki u odam tayammum qilgan hisoblanadi chunki u nasroniy kishi maqsad qilingan ibodatni niyat qilgan shuning uchun nasroniy odam musulmon bo'lmasidan avval musulmon bo'lishni niyat qilib tayammum qilsa uning tayammumi tayammum hisoblanadi va musulmon bo'lganidan keyin o'sha tayammumi bilan namoz o'qiy oladi deydilarbi qurbatin mahsudatin abu yusuf so'zini davomida keltiryaptilarki kishi masjidga kirish uchun yoki mushafi sharifni qur'oni karimni ushlash uchun tayammum qilsa bu qilgan tayammumi bilan garchi masjidga kirishga ruxsat bo'lsa yoki qur'oni karimni mushafini ushlashga ruxsat bo'lgani bilan u odam bu tayammum bilan namoz o'qiy ololmaydi chunki u isteba hatu salatni niyat qilgani yo'q ya'ni namoz o'qishni maqsad qilib niyat qilgani yo'q chunki quronni ushlash yoki masjidga kirish annahu laysa bi qurbatin maqsudatin chunki bular maqsad qilingan ibodat hisoblanmaydi ibodatlar odatda ikki xil bo'ladi maqsad qilingan va tabaan bo'ladi asolatan va tabaan deydi ya'ni aslida ibodat hisoblangan amallar bor namoz ro'za haj kabi bu amallarni o'zi turishi shunday ibodat ammo bir xil amallar borki ular tabaan bo'ladi ya'ni ularga ergashganligi jihatidan ibodat hisoblanadi mustaqil o'zini olib qo'yilsa u ibodat bo'lmaydi masalan qur'oni karim qur'oni karimni ushlab qo'yish yoki qur'oni karimga qarab qo'yish ibodat emas buni tilovat qilinadigan bo'lsa va unda ibodatga aylanadi shuningdek masjidga kirish ham shunday masjidga kirishlik maqsad qilingan ibodat bo'lmaydi qachonki masjidga kirib namoz o'qilsagina keyin ana shu masjidga borganini ham ajrini savobini olaveradi bu tabaan bo'lib ketadi ya'ni tobiylik jihatidan ibodat hisoblanib ketaveradi valahuma abu hanifa va muhammad rahmatullohi alayning dalillari

tuproq majuila tahuran o'zi asolatan tabiatiga ko'ra pokemas uni poklovchi qilinmagan faqat fiholi irodati qurbatin maqsudatin maqsad qilingan ibodatni kishi xohlagan vaqtida va hali aytganimdek suv yo'q vaqtida suvni ishlatishga ojizlik vaqtida uni poklovchi qilib berilgan qanday ibodatni iroda qilgan u odam tayammum qilmoqchi bo'lgan odam la tasihu biduni tahorati tahoratsiz durust bo'lmaydigan maqsad qilingan qurbatni ibodatni iroda qilgan vaqtidagina suvni ishlatishdan ojiz bo'lsa ana shu holatda tuproqni poklovchi qilib berilgan val islamu qurbatun tasihu biduni tahorati abu yusuf aytdilarku islomga kirish musulmon bo'lish bu eng katta ibodat deb aytdilar shunga raddiya sifatida aytyaptilarki to'g'ri musulmon bo'lish ham bir ibodat qurbat hisoblanadi lekin bu ibodat tahoratsiz ham amalga oshirsa bo'laveradigan durust bo'ladigan ibodatdir ya'ni kishi tahorat qilmasdan turib kalimai shahodatni aytib musulmon dinini qabul qilsa islomni qabulsa uning musulmonligi musulmon hisoblanadi nasroniy kishi hali musulmon bo'lmasidan oldin u ibodatga ahl hisoblanmaydi islom dini shariati nuqtai nazardan shuning uchun u insonni ibodatni niyat qilishligi agar u g'ayri din bo'ladigan bo'lsa uning niyati bizning mazhabimizga ko'ra sahih bo'lmaydi shunday ekan uning ham qilgan tayammumi namoz o'qishga durust bo'lmaydi ammo islomi uchun tayammum qilgan hisoblanadiannaha Bi qurbatunatun biroq kishi bu gap birxoniddin marg'iloniyni gaplari sajdaiy tilovat qilishni niyat qilib tayammum qilsa uning qilgan tayammumi bilan namoz o'qishligi joiz bo'ladi nega chunki sajdai tilovat ham maqsad qilinadigan ibodat hisoblanadi maqsad qilingan ibodatni aytdim alloh subhana va taolo avvaldan uni mustaqil bir ibodat deb atagan bo'lsa u qurbatun maqsudatun bo'ladi ammo biroq boshqa bir ibodatga tobelik jihatidan bo'lsa u g'ayri maqsuda avvaldan qasd qilingan maqsad qilingan ibodat hisoblanmaydi shuning uchun ham sajdaiy tilovat bu biror bir ibodatga tobe bo'lmagan balki mustaqil bir ibodat hisoblanadi tahoratda nima uchun biz niyatsiz ham durust bo'laveradi dedik chunki tahorat haliginday tabaanlik nuqtai nazaridan ya'ni tobilik nuqtai nazaridan shart qilingan tahoratlik bo'lishni ibodatga tahoratsiz joiz bo'lmasligi nuqtai nazaridan shuning uchun kishi niyat qilsa yaxshi savob oladi ajr oladi ammo bordi bordiyo'q niyatsiz qilib qo'ysa u niyatsiz qilgani uchun uning tahorati durust bo'lmay qolmaydi chunki u qurbatun maqsuda emas qola mana shu yuqorida hozirga aytgan masalamizning ikkinchi shakli bir g'ayridin odam musulmon bo'lmagan odam islomniga kirishni niyat qilmasdan tahorat qilsa tahorat qilganidan keyin musulmon bo'lsa u bizning mazhabga ko'ra tahoratli hisoblanadi musulmon bo'lmagan kishi musulmon bo'lishni niyat qilib tayammum qilsa tayammum qilgan hisoblanmaydi ammo islomga kirishni niyat qilmasdan o'zicha musulmonlarga taqlid qilib tahorat oldi so'ng alloh tavfiq berib qalbi ochilib musulmonchilikni qabul qilsa agar uni tahoratini biror sindiruvchi amal yuzaga kelmagan bo'lsa uni tahorati bizni mazhabga ko'ra tahorat hisoblanaveradi va u bilan u musulmon bo'lgandan keyin ibodat qilishi namoz o'qishligi joiz bo'ladi masalani farqi shu yerdaki masalani farqi tayammumda niyat farz edi musulmon bo'lmagan kishining niyati ibodatni niyat qilishi durust emas ammo bizga ko'ra tahoratda esa niyat farz emas edi shart emas edi niyatsiz tahorat qilsa ham tahorat qilgan bo'lib qolaverardi shuning uchun g'ayri muslim odam tahorat qilsa holbuki u islomga kirishni ham niyat qilmadi hatto lekin o'sha jarayonda tahorat qilgandan keyin birdan qulfi dili ochilib musulmonchilikni qabul qilib qo'ydi uni tahorati bor hisoblanadi chunki u niyat tahoratda ta, shart bo'lmaganligi sababli endi yana shu masalani ikkinchi bir fari bor ko'rinishi bor Summa aslama mutawaddi un indaha. ana nasroniy kishi islomga kirishni niyat qilmay tahorat qilsa-yu, keyin tahorat qilganidan keyin musulmonchilikni qabul qilib qolsa bu odam islomga kirmasdan avval qilgan tahorati bizning mazhabimizga ko'ra nima bo'ladi joiz bo'laveradi bu odam tahoratli hisoblanadi xilofan li shofiiy rahimahulloh imom shofiiy bu masalada bizlarga qarshi fikr bildirganlar binaan ala niyati fil bildirganlaristirot imom shofiiyning bu borada bizga qarshi bo'lishlarining sababi u kishi tahoratda ta niyatni shart qilish kerak degan so'zlarga asosan bu masalada ham bizga qarshi fikr bildirganlar bu odam ya'ni nasroniy bo'lgan kishining o'zi niyatga salohiyatli bo'lmaganligi uchun u tahorat qilayotgan vaqtida namoz o'qishni yoki hadasdan poklanishlikni niyat qilmagan shuning uchun u musulmon bo'lmasidan avval tahorat qilgan bo'lsa imom shofiyga rahmatullohi alaga ko'ra musulmon bo'lganidan keyin u tahoratli hisoblanmaydi u qaytadan tahorat olishi lozim bo'ladi fan bir odam namoz o'qishni niyat qilib tayammum qilgan edi so'ng olloh asrasin bu odam dindan chiqib ketib qoldi birdan fikri aynib alloh taoloni inkor qilib dindan chiqib ketib qoldi so'ng bir muddat o'tgandan keyin xato ish qilganini bildida tavba qilib summa aslama yana musulmonchilikni qabul qildi islomga kirdi ya ana bizga ko'ra bizni mazhabimizga ko'ra u o'sha tayammumida hali turavergan bo'ladi tayammumi sinmagan hisoblanadi o'rtada bir muddat kirib qolgan murtadlik uning tayammumi sinib ketishligiga ta'sir ko'rsatmaydi nega chunki tayammumni sindiruvchi amallarni inshaalloh hozir darsimiz davomida o'qiymizku tayammumni birinchi qilayotganda kishi niyat qilib tayammum qilgan edi demak uni niyati durust bo'lgan va tayammumi ham durust bo'lgan o'rtada kufr kirib qoldi lekin ana shu jarayonda tayammumni sindiradigan biror holat sodir bo'lmadi undan bir muddatdan keyin yana qaytib musulmonchilikka kirsa ana shu tayammumi turgan hisoblanaveradi vafa ya'na o'sha hanafiy mazhablardan zufar rahmatullohi ala aytadiki batala o'rtada bir muddat dindan chiqqan odamning tayammumi bekor bo'ladi bo'ladinal kufra chunki kofirlik tayammumga ziddir uni tayammumni ketkazib qo'yadi fayastavi fihil ibtidau val baqau yuqorida nasroniy odam garchi niyat qilib qilsa ham tayammumi tayammum bo'lmaydi dedik ana shuni aytyaptilarki fayastaviil ibti avvalda musulmon bo'lmagan odam niyat qilib tayammum qilsa tayammumi tayammum bo'lmasmiedi val baqa u keyin ham o'rtada bir muddat murtad bo'lib yana musulmon bo'lib qolishligi yana tayammumga xalaqit qiladi ya'ni sahihligiga xalaqit qiladi shuning uchun murtad bo'lgan odamni tayammumi buziladi sinadi deb aytgan bu kishi bu masalasini kal mahramiyati fi babi nikohi nikoh bobida mahramlik masalasiga taqqos qilgan taqqoslagan bu kal mahramiyati fi babi nikoh degani ikki chaqaloq ikkita begona chaqaloq ikkita bir biriga do'st bo'lgan oshna og'ayni bo'lgan og'aynilar aytdiki ke quda anda bo'lamiz deb yangi tug'ilgan chaqaloqlarni ota onalari o'zaro kelishib nikohlab qo'ydilar so'ng bular bir onaga berdilar har ikki chaqaloqni emizishga bu er xotin bo'lgan yangi chaqaloqlarni bitta ona emizsa o'rtada razoat orqali ya'ni emizganlik sut orqalik ikki chaqaloqda qarindoshlik mahramlik yuzaga keladi mana bu mahramlik ularni nikohini bekor qilib qo'yadi bular hech qachon yana turmush qura oladigan bo'lmaydilar qarindoshliklari sabablik o'rtada kirib qolgan mahramlik bularni nikohini buzib qo'ydimi tayammumda ham o'rtaga kirib qolgan murtadlik uni tayammumini ketkazib qo'yadi deb zufar rahmatullohu alay aytadilar valana biz aytamizkiba ana kishi tayammum qilgandan keyin su sifatu tahiran ana tahir oda, yani bu odamni tohir sifati qoldi u odamda tayammum qiluvdi u pok bo'ldi ya'ni hukman namoz o'qishga layoqatli inson salohiyatli inson deb hisoblandi bu narsa qoldi unda endi o'rtaga murtadlik kirib qoldi dindan chiqib ketganlik holati kirib qoldi yana o'rtada bir muddatdan keyin qaytib yana dinga kirdi u odam shuni aytyaptilarki o'rtaga kirib qolgan u odamga kirib qolgan kofirlik holati la yunafihi u o'zi pok edi aslida ana shu kofirlik uni nopok qilib qo'ymaydialal xuddi tahoratli kishining tahoratiga kufrlik kirib qolganidek bir musulmon odam tahorat qilgan edi o'rtada dindan qaytib turib yana hushyor tortib tavba qilib musulmonchilikni qabul qilsa va shu jarayonda uni tahoratini ketkazib qo'yadigan biror holat sodir bo'lmasa uning tahorati hali ham saqlanib turgan hisoblanadi shunday ekan bu tayammum masalasida ham hukm shunday bo'ladi ana zufar hloh alay tapada dalil qilib aytdiki ibtidaan mumkinemas ediku ya'ni kishi musulmon bo'lmasidan avval musulmon islomga kirmasidan avval uning tayammumi durust emasmidi demak keyin o'rtada murtad bo'lib murtadlik bo'lib yana musulmon bo'lishda ham tayammumi durust bo'lmaydi degadi biz aytyapmizki kofir odamni avvaldan tayammumi ya'ni musulmon bo'lmasidan avval tayammum durust bo'lmasligiga sabab kofir odamdan niyat yo'q hisoblanadi a kofir odamda niyat bo'lmagan mana shu sababli uning tayammumi durust bo'lmagan deb aytamiz ammo musulmon bo'lib kofir bo'lib o'rtada yana musulmon bo'lsa uni tayammumi tayammum bo'laveradi qola va yanqudu tayammuma quduriy rahmatullohi alayh aytadilarki tayammumni buzadi shayin yanqudul buzadishay tahoratni buzadigan har qanday narsa tayammumni ham buzadi liannahu anhu fa chunki tayammum tahoratning o'rinbosaridir faaamhu degani shunday ekan halaf ya'ni o'rinbosar aslning tahoratning hukmini olgan bu nima degani tahoratni nima narsa buzdirsa buzsa tayammumni ham shu narsa buzadi va bunga qo'shimcha vva yana tayammumli kishi suvni ko'rib qolishligi ham buzadi suvni ko'rib qolishligini o'zi buzadimi desa yo'q ida qadara alal iste'mol ko'rishlik bilan birgalikda iste'molga qodir bo'lishligi ham shart qilinadi suvni o'zini ko'rib qolishlik kifoya qilmaydi quduqni tagida suv turibdi bemalol ko'rinib turibdi lekin uni chiqarib olish uchun biror idish biror asbob yo'q bu odamni suvni ishlatishga qodir bo'lgan deb aytilmaydi bu yerda yanquduhua deyapti yana tayammumni buzadi suvni ko'rib qolish desa qanday suv desa tahorat qilishga yetadigan darajada bo'lgan suvni ko'rib qolishligi va ikkinchisi ana shu suvni ishlatishga qudrati yetadigan bo'lishligi kerak nega qudrata hiyal muradu bil g'oyatun chunki qudrat ya'ni suvni ishlatishga qodir bo'lishlik bu oyati karimada aytilgan vujud so'zidan ko'zlangan muroddir maqsaddir ya'ni alloh subhanahu va taolo qur'oni karimda fa illam tajidu maan degan ya'ni siz suv topa olmasangiz degan ana shu tajidu degan so'zdan maqsad nima ekan g'oyatun mana shu ishning g'oyasi asosi maqsadi bu yerda nimani maqsad qiliyapti vujuddan desa suvni ishlashga qudratini yetishi ishlata olishligi maqsad qilib qo'yilyapti oyat karimadan fa illam tajidu degan oyatdan biz suvni ishlata olmasangiz topmasangiz emas balki topsangiz ham ishlatolmasangiz ana o'shanda fa toyiban ana pok tuproqqa tayammum qiling degan oyat karima mana shu haqda deb faqihlar aytishyapti litahuriyati turobiy degani turobni poklovchilik sifati yuzaga kelishligi uchun had chegara shu g'oyasi shu bu yerda oyati karimada ochiqdan ochiq açıkt g'oya ko'rsatilmagan bu yerdagi majoziy nima mə deyiladi chunki tayammumni ketishiga suvni o'zini ko'rib qolishligini o'zini yetarli deb aytilmaydi bu yerdagi faillam tajidu ma an deb oyati karimadagi aytgan lafz bu majoziydir chunki ulamolar aytadiki suvni ko'rishlik bilan uni iste'moliga kishini toqati qudrati yetishlik ham shart qilingan qachonki Ka mana shu shart qudrat topilmasagina ana bu vaqtida tuproqni poklovchi qilib beriladi unga degan qola yirtqichdan qo'rquvchi dushmandan qo'rquvchi kishi chamqab qolishdan qo'rqqan kishi hukman ojiz deb aytiladi bu nima degani ulovda ketib turibsiz moshinada arabada yoningizda anhor oqib turibdi tushib tahorat qilay desangiz yirtqichlar atrofda bu yerda qo'rquvchi -qo degani bu nafsiga qor -qo qo'rquvchini o'zi emas mol mulkiga qo'rqibsa ham shunday yoki bo'lmasa dushman bor tushib tahorat qilsangiz sizga bir hujum qilib qolish xavf xatari bor yoki bo'lmasa yoningizda suviniz bor buni tahoratga ishlatib yuborsangiz yo o'ziz yoki sheriklarigiz hamsafarlaringiz suvsiz qolish chanqib qolish xavf xatari bor mana bu vaqtida garchi suv haqiqatda bo'lsa ham lekin shariat bularni shariat husmida ojiz suvni ishlatishga ojiz degan fa illam tajidu degan oyati karimada ya'ni fa illam taqdiru qudratingiz yetmasa deganda de, mana bu odam ham shariatda ojiz deb e'tiborga olinadi va naimu inda abi hanifata rahimahulloh qodirun taqdiran bu yerda uxlab qoluvchi abu hanifa rahmatullohi alayhga ko'ra shariatda taqdiran degani bu hukman degani shariatda suvga qodir bo'lgan deb hisoblanadi degan masalani izohi shuki kishi yo'lda keta turib yotib uxlab ketgan bo'lsa unda xuddi tahoratni uyqu yotib uxlagan mustaji muttaki deb aytgandik tahoratda yonboshlab bir narsaga suyanib uxlab ketgan kishi tahorati sinadi degan edik unda tahoratni sindiradigan omil yuzaga kelgani uchun tayammumi shunda ham buziladi ammo hech narsaga suyanmay yonboshlamay uxlab qolgan kishi suvni oldidan o'tib ketib qoldi bu odamni tayammumi buziladimi desa abu hanifa rahmatullohi alayh ha buziladi nega desa bu qudrat qodir bo'lishlik holati yuzaga keldi suvni olib ishlatishlik yuzaga keldi hmol kishining o'zidan bo'ldi ya'ni o'zi uxlab qoldi unga biror tashqi ta'sir bo'lgani yo'q ammo yirtqich hayvondan qo'rqish aduv sababli bo'ladigan bo'lsa u tashqi ta'sirni oqibatida bo'ldi shu darajadaki uxlab qolgan kishi tayammumli uxlab qolgan kishi suvning oldidan o'tsa abu hanifa rahmatullohu alayga ko'ra tayammumi bekor bo'ladi mana bu yerda ma tayammumli kishi suvni ko'rib qolishligi tayammumini buzadi degan so'zdan nazarda tutilgan narsa bu tahorat qilishga yetadigan miqdordagi suvdir deydilar fakazaha chunki e'tibori yo'qdir shunday suniyki tahoratga yetmaydigan suvni e'tibori yo'q edi tayammum qilishda ibtidaan ishning avvalida kishida suv bor lekin tahoratiga yetadigan darajada emas oz bu odamga tayammum qilishga ruxsat berildimi ruxsat berildi tayammum qildi yo'lda ketayotguvdi birdan suvni ko'rib qoldi suvni ko'rsa deganidan murod oz miqdorda tahoratga yetmaydigan miqdorda suvni ko'rib qolishlik u tayammumni buzmaydi muallif bu yerda suvni ko'rish ko'rib qolsa tayammumi buziladi degani ana shu ko'rib qolish yoki suvni ishlata olishga qodir bo'lishlikdan ko'zlangan nazar to'liq tahorat qilib olishga yetadigan suv nazarda tutilgan ana shuni fahkaza intihaan deydi oxiridagi xuddi shunday oxirida ham degani tarjimasi ya'ni keyin ham keyin tayammum qilib bo'lgandan keyin ham suvni ko'rib qolishligi agar u suv tahoratiga yetmasa uni ham tayammumii sindirmaydi deganidir aziz o'quvchilar ishtirokchilar vaqtimizni inobatga olib darsimizni shu yerda yakunlab turamiz salomat bo'linglar assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh